بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم خرمات لي درس مز اشتراك سلارة بز اول درس مز دا اكي حيات نماز بابنين اول قسمنا اخب ورغن ان شاء الله مذكور بابنا قَالْجَانَ قسم o'qib o'rganamiz bismillahir rohmanir rohim qola quduriy rahmatullohi alay aytadilarki hayit kuni tong sabohda kishi namozgohga chiqmasidan avval biror bir yegulik yevob olishi g'usul qilishi misvok ishlatishi bo'lsa yangisi bo'lmasa toza chiroyli kiyimini kiyib xushbo'ylanib olishi sunnat amal degan edilar ana shularni bajarganidan keyin ana hayit namozini o'qish uchun namozxon avval fitr sadaqasini beradi so'ngra musallo'ga keladi ya'ni namozgohga keladi bu yerda musollo musollo deb zikr qilishlaridan maqsad kitobda nima uchun masjid demayaptilar desa ilgari masjidlar hozirgi kun singari juda keng hashamatli bo'lmagan balki masjidlar kichikroq bo'lganligi uchun odamlar bunaqa ka katta olomon xalq to'planadigan namozlarni katta katta maydonlarda o'qiganlar mana shunaqa hayit namozlar o'qish uchun mo'ljallab qo'yilgan maydonlarda o'qilgan va ana shu maydonlarni namozgoh deb aytilgan biz kattalardan eshitamiz mana shu o'zimizni xastimomdagi katta maydon ham qadimda mana shunaqa namozgoh joylar bo'lgan ekan shunga o'xshash joylarni kitoblarda mualliflar ayniqsa hayit namozlariga nisbatan ishlatganda misollo lafzini ishlatadilar chunki bu hayitda hozirgi kunimizda ham o'zimiz shohidmiz juma namoziga yig'iladigan xalqqa nisbatan bir necha o'n barobar ziyoda odamlar yig'iladi hatto hozirgi kunimizda ham odamlar jomi masjidlarimizga sig'may shunchalik katta bo'lishiga qaramay katta yo'llarga ko'chalarga to'lib ketganlarini bugungi kunda ham shohidi bo'lib turibmiz shuning uchun ham muallif bu yerda musolla namozgoh degan lafzni iborada ishlatyaptilar ana bu kishi keldi va yusallil binnas rakatayn vada imom odamlarga ikki rakat namozni o'qib beradi dedilar men o'tgan darsni avvalida aytgan edim juma namoziga nima shart qilingan bo'lsa hayit namoziga ham o'sha shartlar shart qilinadi qaysiki hayit namozlar shaharlarda o'qiladi oqil aqllik es hushi joyida balog'at yoshiga yetgan musulmon va muqim va sog'lom odamlarga juma namozi farz edi shuningdek hayit namozi ham farz bo'ldi va shunaqa farzlar borki shartlar ular namozxonni o'ziga emas balki tashqaridagi farzlar deb aytiladi o'sha o'qiydigan joy shahar bo'lishi va hayit namozini sulton yoki bo'lmasa sulton vakolat bergan shaxs voliymi muftiymi qozimi mayli kim bo'lsa ham mana shu vakolat bergan odamlar o'qib beradi hayit namozini ham o'n kelgan odam o'qib ketavermaydi balki sulton vakolat bergan rasmiy saylangan imomlargina hayit namozini o'qib beradilar masaladan shuni tushunamiz namozni o'qishda avvalida bu odatiy namozlarimizdan ziyoda takbirlari bilan ozgina farq qiladi bu hayit namozlarimiz shuning uchun buni tafsilotini suratini aytib o'tyaptilarki yukabbiru fil filul iftihah iftitah birinchi takbirini iftitoh uchun aytadi ya'ni namozni boshlash uchun birinchi takbirini aytadi va qo'lini ko'taradi quloqlarini yumshog'i barobarida va salasan badaha ana shundan keyin ki ya'ni kishi birinchi takbirni aytgandan keyin sanoni o'qiydi auzi bismillohni aytgandan keyin ana uch marta yana qo'lini ko'tarib qulog'ini yumshog'i barobarida takbir aytadi summa yaqraul va suratan aytadifatihat ayatan tavilatan fotihatil kitob deymiz fotiha surasini o'qiydi biror surani o'qiydi qur'on suralaridan birini yoki bir uzun oyat o'qiydi mana bu zamsurani o'qib bo'lgach yana bir marta takbir aytadi bu safar qo'llarini ko'tarmaydi ushbu aytgan takbiri bilan rukuga ketadiana rukudan so'ng sajdaga boradi ikki marta sajda qilib yana qayta qiyomga keladi hayit namozining ikkinchi rakatini qiroat bilan boshlaydi yoki imom qiroat bilan boshlaydi summa yukabbiru salasan badaha ana quroatini tugatganidan so'ng ya'ni zam surani qilib bo'lganidan so'ng yana birinchi avvalda ko'targanidek uch bora quloqlarini yumshog'i barobarida qo'llarini ko'taradi va yukabbiru yarkau biha ana to'rtinchi takbirni aytganida u bilan rukuga ketadi mana shu tarzda Uh, biz buni birinchi rakatda uchta keyingi rakatda yana uchta umumiy oltita zoida takbirlar deb aytamiz ya'ni namozning ichida odatda aytiladigan takbirlarga qo'shimcha takbirlardir qavlu ibn masudin anhu va takbirlardirrozallohuanh ya'ni biz yuqorida aytib o'tgan tartibda aytib o'tishimiz bu ibn masud roziyallohu anhuning so'zlaridir nima uchun muallif bu yerda ibn masud roziyallohu anhuni qavllari deb aytib de, qo'yyapti chunki quyida ikkinchi bir takbir aytishni tartibi ham bor u ibn abbos roziyallohu anhuga tegishlidir shuning uchun bizni mazhabda aynan hanafiy mazhabida ibn abbosni so'zlari olingan abnu abbos roziyallohu anhu ana shu kufada hayit namozini o'qish tartibini mana shunday tartibda o'rgatganlar va huva qavluna mana shu gap bizning so'zimizdir bu yerdagi qavluna ikkinchi qavuldan birot mazhabuna degan ma'noni anglatadi ya'ni hanafiy mazhabi mana shu yo'lni tutgan vaqala ibn abbos roziyallohu anhu demak bizning hanafiy mazhabida ikki hayit namozini o'qishlik uchun birinchi rakatda to'rtta keyingi rakatda beshta takbir aytib umumiy to'qqizta takbir bilan hayit namozini o'qiydi ammo nima uchun to'qqizta chunki birinchi rakatda beshta iftitoh takbiri uchta zavoid takbiri va bitta rukuga ketishdagi takbir bo'lib bu beshta bo'ladi ammo ikkinchi rakatda esa iftitoh takbiri yo'q bo'lganligi uchun uchta zavoitu bitta ruku takbiri bilan to'rtta bo'lib umumiy to'qqiz dona takbir aytiladi namozda ammo ibn abbos roziyallohu anhu aytadilarki namozxon yoki imom birinchi rakatda iftitoh uchun ya'ni namozni boshlash uchun takbir aytadi so'ng sano taavuzni ovuzini aytib bo'lganidan keyin orqasidan besh marta takbir aytadi va rukuga ham yana bir marta aytadi bu bilan ibn abbosda birinchi rakatda yetti marta takbirni aytdi ayaikkinchi rakatda esa yana besh marta rukudan turgandan keyin besh marta takbirni aytadi so'ng keyin qiroat qiladi yana bir marta takbir aytib u bilan nima qildi rukuga ketadi bu bilan ibn abbosni rivoyatlarga ko'ra o'n uch marta takbir aytgan bo'lib qoladi va rivoyatin ibn abbosdan qilingan boshqa bir rivoyatda fisaniyati yukabbiru arbaan ikkinchi rakatda to'rtta takbir aytadi degan rivoyat ham bor bu rivoyatni imom shofiy rahmatullohu alayhi aytganlar bu kishi avvalgi rakatda beshta keyingi rakatda beshta deb olishlari bilan umumiy o'n beshta yoki o'n olti marta takbir aytadi deb olganlar bu kishi imom shofiy rahmatulloh alayh u kishi beshta beshtada iftitoh takbirini ruku takbirlarni ibn abbosni bu beshta degan rivoyatlarga qo'shmasdan ularni alohida olib keyin ustiga qo'shganlar shuning natijasida u kishiga ko'ra o'n beshta takbirdan iborat bo'i qoladi ikki hayit namozi namoziburhoniddin marg'iloniy mana shu o'zlari yashagan davrdagi holatni bayon qilib aytyaptilarki bugun ommaning amali ibni abbosning so'ziga ko'ra bo'layotgani ma'lumdir dahara degani ko'rinib turibdi ma'lumki amalul omma ya'ni ommaning amali al aliyaumma bugun biqavli ibn abbos roziyallohu anhu bu gap o'n ikki o'n uchinchi yuz yildagi gap ya'ni demak hali chingiziylar bu o'lkalarga bostirib kelmagan hali abbosiylarni bog'doddagi hukmdorligi surayotgan bir davr ekan bu hidoya yozilgan davr mana shu yerda aytyaptilarki bugungi kunda ommaning amali ibn abbosning so'ziga ko'ra olinadigan bo'lib ketdi shunga amal qilinadigan bo'lib ketdi sababi nimaga desa li amri baniil xulafa ana ibn abbosning bani degani farzand degani lekin bu yerda o'sha nabiralari avlodlarining buyrug'iga asosan ya'ni bizlarga ma'lumki to'rtta xulofo roshiddindan so'ng shomda ummaviylar davri bo'lgan bular bir asrdan ziyodroq davr bir yuz yigirma bir yuz yigirma besh yilgacha hukmronlik qilishgan undan so'ng ana hukmronlikni abbosiylarni hazrati abbos roziyallohu anhuning sulolalari davom etgan bularning sulolalari ham uch yuz ellik yil davom etgan ana shu ularning sulolalari abbosiylar hukmdorligi davrida burxoniddin da marg'iloniy rahimaulloh ham yashab o'tgan ekanlar shuning uchun kitoblarida masalani aytyaptilarki u xalifa bo'lgan abbosning avlodlari shu bobolarini so'zini olishni fuqaholarga buyurganligi .その uchun ibn abbosning so'zi olib mana omma shunga amal qilib keladi muhtaram tinglovchilar muhtaram shu darsimizga ishtirok etayotganlar mana shu nuqtada yana bir masalaga bir diqqatinglarni jalb qilmoqchimanki bu fiqh asarlari furu al fiqh deb aytiladi ya'ni fiqhning shahobchalaridir degan tarmoqlari degan ma'nolarni bildiradi usul asoslarida esa asllarida esa barcha fuqaholar bir tanu bir jon bo'lib bir fikrda ya'ni ijmo deb aytamiz hammalari usulda birlar lekin mana shunaqa shahobchalariga tarmoqlariga oid masalalarda usuldan chiqqan furular masalasida faqihlar turlicha fikr bildirgan hatto hanafiy mazhabini ulamolari ham mana shu fiqh furu asarlariga qarasangiz bir masalani o'zida bir necha fikr aytganlarini shohidi bo'lamiz nafaqat boshqa mazhab ulamolari balki bitta mazhabni ulamolari ham bir masalada turlicha fikrga borganliklarini ko'ramiz bunga sabab ana shu o'zlari yashab o'tgan davrning siyosiy va ijtimoiy muhiti o'z ta'sirini ko'rsatgan shuning uchun bugungi kunda ahli ilmlar ya'ni tolibi ilmlar fih ilmini o'rganayotgan vaqtida muayyan bir asarni ushlab olib taassub qilib mana bu kitobda mana shu gap aytilgan ekan bundan boshqa qabulni olmaymiz bunaqa ekan deb turib taassubiyatga borish tashaddudga borishlari joiz bo'lmaydi balki o'sha muxtasar kitoblarda xoh boshqa mutun kitoblarida mana shunaqa furuatlar bayon qilingan bo'lsa bu hozirgini singari mana bir masala aytyapti hayit namozida zavoid takbirlarini o'n uch marta aytish o'n ikki o'n ikki marta aytish haqida mana ibn abbosdan rivoyat kelyapti bizni zamonamizda ibn abbosni gapi olinardi deyilyapti garchi hanafiylar bo'lsa ham nimaga desa o'zi mana shu takbir zavoyitlarni aytish sahobalarni o'rtasida ham muhtalafii masala bo'lgan men o'rni kelganda aytib qo'ydim chunki ba'zan ah, shuni shohide bo'lamizki ah, muayyan bir kitobni ushlab ah, olib mazhabda taassub qilib tashaddud qilayotgan ba'zi holatlar ham uchrab turadi kunimizda fih kitoblari yozilgan yoki fuqarolar yashab o'tgan davrlarga ham bir nazar tosilsa masalaning mohiyati yana ham oydinlashadi bizga va ammal mazhab mana burxoniddin marg'iloniy aytyaptilarki fal qavlul avvalu endi mazhabdan murod ya'ni bizni hanafiy mazhabi avvalgi qavulni olgan u ham bo'lsa abdulloh ibn masud roziyallohu anhuning qavllaridir ya'ni bizda zavoid takbirlari ya'ni iftitoh va ruku takbirlar bilan qo'shganda umumiy to'qqiztadan iborat bo'ladi anat takbira varaf all nega biz mazhabda ibn masudning so'zini oldik chunki takbir aytib qo'lni ko'tarish xilofil mahud odatga xilofdir ya'ni odatda qo'lni ko'tarib takbir aytilmaydi A bu yerda yana bitta nuqta bor ayrim o'sha mutaassiblashgan tashaddudga ketganlar ko'chalarga maydonlarga chiqqanda qo'lini ko'tarib takbir aytadi mana shu narsalar ko'chalarga chiqib olib qo'lni ko'tarib takbirni aytish xiloful mahud odatga ya'ni shariatda odat qilingan mashru qilingan holatga zid amaldir aa shuning uchun ham ozrog'ini olganlik afzaldir ya'ni takbirni ziyodasini emas balki ozroqni olishimiz kerak chunki qo'l ko'tarish bu odatga zid narsa amal edi min alamiddin bu yerdagi takbirdan murod o'sha zavoi takbirlari ya'ni bir xonada marg'iloniy aytyaptilarki takbir aytish bu dinning shiorlaridan biri hatto yujharu bihi shu darajadaki uni ovoz chiqarib aytiladi shuning uchun ham ana shu takbirni aytishda qo'shib aytish asldir nimaga qo'shib aytish asl namozda mashru bo'lgan takbirga takbir zavoidlarni takbirul iftitohga yoki namozning takbiriga qo'shib aytishlik asldir asosdir demak namozni birinchi rakatida iftitoh takbirini namozga kirish boshlash namozini takbir aytganimizda biz uni birinchi bo'lib ana shu iftitoh takbiriga qo'shib aytamiz ammo ikkinchi rakatda nima uchun rukuni takbiriga qo'shdik chunki ikkinchi rakatda iftitoh takbiri yo'q shuning uchun biz uni ikkinchi rakatga ruku qilayotganda rukudan avval uch marta aytib keyin zavoit takbiriga rukuni takbirini qo'shib ketamiz mana bir xonadin marg'ilonning ham matnda o'zlari aytibdilarki birinchi rakatda zavoid takbirlarni iftitoh takbiriga qo'shish vojib bo'ladi nima uchun li u quvvatli bo'lganligi uchun ya'ni iftitoh takbiri zavoid takbirlarga nisbatan quvvatli bo'lganligi sababli haysu al fardiyatu vas sabqu quvvatliligi nimada quvvatliligi birinchidan iftitoh takbirini aytish bu farz amal shuni aytmasa namoz bo'lmaydi ikkinchidan iftitoh takbiri zavoid takbiriga nisbatan avval aytiladi ya'ni zavoid takbirlarni namozni ichida aytilgan ekan namozni boshlash uchun avval iftitoh takbirini aytish kerak bo'ladi demak iftitoh takbiri avval kelishlik jihatidan va u farz amal ekanligi jihatidan zavoid takbirlarga nisbatan quvvatlidir shuning uchun ham zavoid takbirlarni iftitoh takbirlariga ilhom qilish qo'shish vojib bo'ladi va fianyati ikkinchi rakatda esa lam illa lamyujadratur ruku ammo ikkinchi rakatda iftitoh namoz takbiri yo'q shuning uchun ham faqatgina ikkinchi rakatda ruku takbiri bor dommu ilayho shuning uchun ham zavoid takbirlarini ruku takbiriga qo'shib qo'yish kush vojib bo'lib qoladi va vashofii rahimahulloh mana endi imom shofiyni aytyaptilar abdulloh ibn abbos roziyallohu anuni so'zlarini olganlarini أخذ بقول ابن عباس عنهما إلا أنه حمل المروي كله على الزبايد فصارت التكبيرات عنده خمسة, عشرة أو ستة, ستة عشرة شافير رحمة الله عليه ابن عباس رضي الله عنه نسوز لرنا براق اكش ابن عباس تن روايات قلنجان عدد نين حمسن زبائد دب شندلار. zavoidga hamil qildilar ibn abbos aytuvdilarku degan so'zlarni ana shu adatlarni hammasini zavoid deb tushundilar va unga iftitoh va ruku takbirlarni ham qo'shganlardilar ana shunda imom shofiyga ko'ra takbirlarning umumiysi o'n beshta av sitta asharata yoki o'n oltita bo'lib qoldi demoqdalar burhoniddin marg'iloniy qola va yarfau fi vaitil quduriy rahmatullohi alayh aytadilarki ikki hayit namozini takbirlarini ya'ni zavoid takbirlarini aytayotganda namozxon ikki qo'llarini ko'taradi xuddi iftitoh takbiriga namozni boshlash uchun aytgan takbirida ko'targani kabi quloqlarini yumshog'iga bosh barmoqlrni uchini ro'barosiga olib keladi yoki ko'ngli ko'ngli taskin topish xotirjam bo'lishi uchun tekizib qo'yishi yuridu bihi rukui la turfaul illa fi sabati afzalroqdirbirxoniddi marg'iloniy aytadilarki ya'ni ikki hayit takbirlarini qo'l takbirlarini aytishda namozxon qo'llarini ko'taradi degan so'zlaridan quduriy rahmatullohi alay ruku takbiridan boshqa takbirlarni nazarda tutyapti bu kishi deb quduriyni so'zlarini izohlab bermoqdalar chunki payg'ambar alayhissalotu vasalom qo'llar faqatgina yetti o'rinda ko'tariladi degan hadislarga asosan ushbu hadisni biz namozni sifati namozni o'qish tartibi bobida batafsil bayon qilib ketganmiz shuning uchun bunga alohida yana to'xtalib o'tirmaymiz min jumlatiha ayadi ana shu qo'llar ko'tarilib takbir aytiladigan yetti o'rindagi takbir aytilganda qo'llar ko'tariladigan jumlasida ikki hayit namozining takbir zavoitlarini ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam mazkur hadislarda aytib o'tib ketganlar van abi yusuf arahimaulloh la yarfau abu yusuf aytadilarki imom yoki namozxon zavoid takbirlarni aytayotganda qo'lini ko'tarmaydi degan rivoyat bor val hujjatu alayhi maravaynahu abu yusuf rahmatulloh alayning so'zlariga qarshi dalil biz yuqorida rivoyat qilib o'tgan hadisi sharifdir qola quduriy rahmatullohi summa yaxtibu ba'da salati xutbatayni imom ikki hayitni o'qib bo'lganidan keyin odamlarga o'qib berganidan keyin u xutba o'qiydi ikki xutba xuddi juma namozini xutbasi kabi bidalika varadan naqlu al mustafidu bidalikada degani ba'da salah degani namozdan keyin xutba o'qishligi haqida varadan naqlul mustafiz deyapti naqlul mustafizdan mirod al xabarul mashhur degani hadis ilmi olimlari xabarlarni ya'ni hadislarni bizlarga yetib kelish jihatidan darajalaganlar ohort xabarlar mashhur xabarlar mutavotir xabarlar degan ayrim hanafiy hadis olimlari mashhurni mustafil deb aytganlar ikkalasini e bitta qilib aytganlar bor bularni ajratib aytganlar nima bo'lgan taqdirda ham mustafiz bu mutavotir darajasiga yetmagan lekin mashhur bo'lgan olimlar o'rtasida ya'ni bu haqda bularga yetib kelishlik darajasi mashhur bo'lgan hadislarni mustafiz hadislar deyiladi xo'sh mana shunaqa xabarlar mashhurlik darajasida rasulullohdan namozni o'qib bo'lgandan keyin imom xutba o'qib berish haqida xabarlar yetib kelgan ali ana xutbada imom nimani xitob qiladi odamlarga desa u kishi aytyaptiki odamlarga o'rgatadi xutbada sadaqatal fitri fitr sadaqasini berish qoidalarini fitr sadaqasini kimlar beradi qancha miqdorda beradi va kimga beradi buni tartiblarini o'rgatadi va ahkamaha sadaqatul fitrni fitrniga tegishlik hukmlarini ham o'rgatib qo'yadi li annaha shuriat ajlihi chunki ikki hayitdan keyin imom odamlarga xutba o'qishligi odamlarga sadaqa fitr va uning ahkomlarini o'rgatib qo'yishlik uchun joriy bo'lgan o'tgan yili man xutbamda aytuvdim deb u boshqa masalalarni aytmaydi har o'qiganda sadaqa hayit namozini o'qiganda albatta odamlarga sadaqayu fitrni tartib qoidalari va unga tegishli bo'lgan hukmlarni o'rgatib qo'yadi nega chunki sadaqayu fitr bu yilda bir marta keladigan narsa shuning uchun ovom xalqlarda odatda buning ilmi xotiralarida turmaydi ana yangi masalani aytyaptilar quduriy rahmatullohi alayh kimni iyit namozi yo'qotib qo'ysa maal imomiy imom bilan birga uni qazo qilmaydi bu nima degani kim hayit namozini imom bilan birga favud qilib qo'ysa yo'qotib qo'ysa ulgurolmay qolsa ya'ni namozgohga borsa hayit namozini o'qis imom namozni o'qib bo'pti mana buni imom bu fatahu maal imom degani uh, imom bilan birgalashib imom ham namoz o'qimay qolgan bu ham namoz o'qimay qolgan degan ma'no chiqmaydi bundan hayit namozini imom bilan birga favut qilib qo'ysa yo'qotib qo'ysa ya'ni imom odamlarga hayit namozini o'qib berib bo'lgan bo'lsa endi bu odam uning qazosini yolg'iz o'zi o'qib olmaydirafqurbatan chunki namoz ushbu sifat bilan qaysi sifat ya'ni takbirotil mahsusa zavoid takbirlari bilan qurbat deb bilinmaydi faqatgina bilinsa ham u sharoit shartlar bilan birgalikda bilinadi biz aytdikku juma namoziga qo'yilgan shartlar hayit namozida ham mavjud deb jamoat bo'lishi shaharda bo'lishi sulton bo'lishligi va hokazo va hokazo mana shu shartlar bilangina bu namoz qurbat e'tibor bo'la ya'ni ibodat hisoblanadi ushbu shartlar topilmasa u ibodatga qurbatga o'tmaydi ya'ni hayit namozi o'rnida o'tmaydi shuning uchun bu odamda garchi uh, shahardaligi bog'liq oqillik sifat shartlar topilsa ham lekin unda jamoat topilmadi yoki uh, sulton yoki qonuniy bir imom topilgani yo'q buni haqida shuning uchun bu o'zi o'qib ololmaydi tatimmu shuning uchun munfarid odam yolg'iz o'quvchi odam bilan ushbu shartlar nima bo'lmaydi to'liq bo'lmaydi qola fa fain'u g'ummal ill degani ya'ni odamlarga yangi oy yopilib qolsa ko'rinmay qolsa havo bulutli bo'lib havo ochiq bo'lmay qolsa ana shuni g'umma deydi biz bulutli kun deymiz avzoyi buzuq havoni deymiz ana shunaqa kun bo'lib ana ular shavvol oyini yangi hilolini zavoldan keyin ko'rmay qolsalar shahidu indal imami hiloli bada zavol havo bulutli bo'lishiga qaramasdan odamlar imomga kelib ya'ni muftiyga kelib shavvol oyining hilolini zavoldan keyin ko'rganlariga guvohlik bersalar imom ularga ertasidan ertasiga ertalab hayit namozini o'qib beradiun nima uchun ertasiga o'qib beradi ro'za hayit namozini birinchi kuni havo bulutli kelganligi sababli o'qiy olmasalar ikkinchi kuni agar guvohlik bersalar odamlar ko'rganligi haqida imom ular bilan ikkinchi kuni o'qib beradi chunki ushbu ikkinchi kunni o'qib berishligi uzr sababli tahir qilish kechiktirish hisoblanadi o'z vaqtida o'qiy olmaslik hisoblanadi va bu, bu haqda hadis ham vorid bo'lgan qaysiki sahoba ikromlardan bir guruhlari rasulullohni huzuriga kelishdi Aa, u kishilar rasulullohga kelib aytdilarki biz yo rasululloh shavvol oyini hilolini ko'rolmay qoldik havo bizga bulutli kelib qo'ydi dedilar shuning uchun biz ertasi kunni ham hayit kunini ham o'zimiz bilmagan holatda bulutli bo'lganligi uchun ro'zador holatda tong ottirdik dedilar shu payt shu gapni aytganlaridan keyin yana bir guruhlari keldilarda rasulullohni kunning o'rtasida deyapti roviy bular kelib rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kecha ilonni ko'rganliklari haqida guvohlikni berdilar shunda rasul alayhi alayhissalotu vassalom ularni ya'ni biz g'ayim kelgani uchun og'zimiz bek deb kelgundilaru o'sha birinchi kelganlarga aytdilarki og'zinglarni ochinglar deb buyurdilar va ertasiga ertalab hayit namoziga chiqishga ularga buyurdilar mana shu xabar kelganligi uchun birinchi hayit kunni havo bulutli kelganligi sababli hilolni ko'rolmaslik natijasida o'qiy olmasalar qavm ertasiga o'qib qo'yadilar qola va in hadasa uzrun yamnau fi yawmi sani quduriy rahmatulloh ali aytadilarki yana ularni ertasi kuni ham fitr hayitini ya'ni ramazon hayit namozini o'qishga monelik qiladigan biror uzr sodir bo'lib qolsa yana havo bulutli bo'lib qolishi mumkin hilolni ko'rmay qolishlari mumkin hech kim bilmay qolishi mumkin biror bir moni sodir bo'lib qolsa deyaptilar lam yusalliha badahu badaha endi undan keyin hech qachon hayit namozini o'qimaydilar demak shavvol oyini hilolini ko'rish uzrli bo'lib qolgan vaqtida faqatgina hayitni bir kunga kechiktirish mumkin ekan ya'ni ikkinchi hayit kuni o'qish mumkin ekan agar o'sha kuni ham yangi oyni ko'rishni imkoniyati bo'lmasa undan keyin hech qachon to ikkinchi hayitgacha hayit namozi o'qilmas ekan nega shunday chunki hayit namozini o'qish borasidagi asos asl qoida shuki u juma namozi kabi qazo qilinmaydigan namozdir biroq biz deyaptilar burxoniddin marg'iloniy bir kunga qazo qilish mumkinligi haqida hadis borligi sababli biz qiyosni tark qildik ana hadisda uzr yuzaga kelgan vaqtida ikkinchi kunga tahir qilish borasida hadis kelgandir hurmatli darsimiz ishtirokchilari afsuski darsni nihoyasiga olmay qoldik bizlarga belgilangan vaqt nihoyalab qoldi shuning uchun hozircha sizlar bilan xayrlashib turamiz inshaalloh kelgusi darsda mazkur bobimizni nihoyalab qo'yishga harakat qilamiz hozircha xayr assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh